Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana biz tunikapon patoloylarimizni labolarimizga yuklab oldik. 0,4 qalinlik tunikadan foydalanganmiz. Matviy молочный bilan matviy shokoladdan kombinatsiya qilib bermoqdamiz do'stlar. Bu obyektlarimizga jo'natmoqdamiz jahon bozorini yo'liga. Xudo xohlasa buni ham qatirayotganda uyda egasi ruxsat bersa, bitgan holatini ham sizlarga syomka qilib chiqaramiz. Ko'pchilik uy egalari syomka qilmang deganligi uchun biz syomka qilolmayapmiz do'stlar. Faqat chiqib ketayotgan yuklarimizni syomka qilib turibmiz hozircha. Xudo xohlasa ruxsat berganlarnikini video qilib YouTube kanalimizga joylayapmiz do'stlar. Kimdir berar ekan, kimdir ruxsat bermaydi ekan do'stlar. Shuni hisobiga biz video qilib chiqara olmayapmiz do'stlar. Biz vodiy bo'ylab 120 mingdan 140 ming so'mgacha xizmat ko'rsatmoqdamiz. Agarda sizlarga ham tunikafon xizmati kerak bo'lsa, bemalol bizning raqamimizga bog'lanishinglar mumkin do'stlar. Hamma xarajati o'zimizdan bo'ladi do'stlar. Sizlar bilan Ustag'ani Sher.